Bismillah va salatu vassalom ala rasulillahi va ba'd. Namoz boshlagan paytda bosh barmoqni quloqni yumshog'iga tegizishlik masalasi bu bunda o'zi asli sahih xabarlarda birorta bir xabar kelmagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan yo sahobalardan birorta bir gap kelmagan. Abu Hanifa rahimahulloh buni bid'at deganlar. Abu Hanifa rahimahulloh aytganlarki, bunaqa qilinmaydi ekan, lekin mazhabda shunga fatvo bor, nimadan aytilganki, bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz boshlagan paytlarida qo'llarini quloqlari barobar ko'tarardilar degan bir rivoyatda kana nabiy sollallohu alayhi vasallam yarfa yadayhi hidaa uzunayhi, boshqa rivoyatda hidaa mankibayhi kelgan. Shu ikkita rivoyatni jamlab aytilganki, mazhabda, Hanafi mazhabda Allohu akbar degan paytda shu qo'li quloqini usti bilan barobar bo'lsa hidaa uzunayhi degan rivoyatga amal qilingan bo'ladi va kafti yelkasi bilan barobar bo'lgandan keyin hidaa mankibayhi degan rivoyatga, ikkala rivoyatni ham jamlab amal qilamiz. O'shanda ya'ni mutaakkid bo'lishlik uchun, aniq o'sha barvor bo'ldiligini bilish uchun, o'shani bilish uchun qo'l tegiziladi. Xuddi safta tekis bo'lishligini bilish uchun chiziq tortib qo'yganligiga o'xshash, yoki ovoz uzoqroqqa ketsin deb turib mikrofon qo'yilganligiga o'xshab hozirgida, yoki mana shu namozdagi saflar masalan safta tekislashga olib kelganday, qo'lini o'sha hizaa uzunayhi degan rivoyatga amal qilishlikni aniq bilaylikki, qo'l, chunki qo'l odamda nima qilsa bilmay qoladiki, quloq bilan barvar bo'ldimi yo'qmi deb, o'sha uchun bunday tekissa uchi quloq bilan barvar bo'lgan bo'ladi, hiza uzunayhiga amal qilgan bo'lamiz deb shu ijtihod bilan aytishgan. Alloh alam, bu masala ixtilofli masala, lekin rojihda buni o'zi mazhab boshi Abu Hanifa rahimahulloh ham aytganlar, bu narsa o'zi sunnatda yo'q, vallohu alam. Lekin qilgan odamlarni ijtihodini tushunishimiz kerakki, nima uchun qilayotganligini. Mana shu o'sha hadisda aniq mana shu hidaa uzunayhiga boryapti deb shunday qilingan, vallohu alam. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda namozlarini sifatida bu narsa kelmagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, sollu kama ra'aytumuni usolli, sizlar meni namoz o'qishligimni qanday ko'rgan bo'lsalaring o'shanday namoz o'qiydilar deganlar. Rasulullohni namozlarini rivoyatlari bizga kelgan, Rasulullohdan biror marta shu qo'llarini quloqlarini yumshog'iga tegizdi deb kelmagan, vallohu alam.